Bu dünyoda inson hayoti hamma narsadan ustun sanaladi. Ammo mol dunyo yer mulk uchun o'zgalarning hayotiga xavf soladigan holatlar ham uchrab turibdi. Pichoqni qayerga qo'ydingiz? Pichoqni bu yerga qarab otib yubor. Qayerga? Mana shu devorni qarqasin. Keyin kuylarimni bu yerga ishdim. Ichkaridan futbolkadan sportdan ishdim. Jinoyat ishlari bo'yicha Urgut tuman sudida yer talashish ortidan qo'shnisini pichoq yordamida o'ldirgan yigitning ishi ko'rildi. Aslida holat qanday bo'lgan? Yerni bir o'zboshimchalik bilan egallab meniki deb qo'rqib, haligi foydalanmasdan turib haligi qilgan edi. Marhum Karimov ozod deb qonuniy hujjatlari rasmiylashtirilgan. 2-3 marta men faollar bilan borib joyda o'rganganimizda ham haligi faollarim tushuntirishlarni olib borishimizga qaramasdan ular shunday qotillikni kelib chiqishiga sababchi bo'lib qoldi. Farzandini endigina uylantirib go'shangalarga kirishini istagan ona esa bugun qancha oqsolmasin endi kech. Ona dedi, mana men ham yer oldim, bog'dorchilik qilaman, elimga xizmat qilaman endi yaxshi. Yana davom ettiraman bog'dorchiligimni dedi. Fermer xo'jaligiga bergan edi. Mana shu yildan keyin qizi bor edi endi. To'y qilmoqchi edik, bo'lamdi. Birinchi borganda shunday debdi ekan, men mana ko'rsa davlatdan ko'rsatilgan, men bog'dorchilik qilaman, endi bu yerga nima qilmangizlar, sizlarni nomlaringizda bo'lsa desa, endi kelsang kallangni hurillab kelaman debdi, qog'ozingni debdi, tuyalti qog'ozga debdi bolamga. Keyin biza shunday degandan keyin borma dedik yoqqa. Kerak emas, yeri ham boshqa, o'zib davlatimizga aytamiz deganimizdan keyin mana mahalla ko'mayla chaqirib qog'ozlarni nima qilib ishlayveringizlar, egaveringizlar degandan keyin bizlar ko'chatlar tayyorlab qo'yuvdik. Keyin otasi nimalar ham mayli debdi, egaveringizlar deb qasddan qildi bular bolamni. Uyushtirib chaqirtirganda o'zlari ana ish qilib yubordi. Hech qanday janjal ham bo'lmagan. Bolam har doim qilay, elga xizmat qilib yuradigan shopirlik edi. O jallod, necha yil bo'lsa ham chiqib kelishi mumkin. Meni bolam hech qachon qaytib kelmaydi-ku. Shuning uchun davlatimizdan so'rayman men, unga eng oliy jazo berilsin. Jinoyat ishi hujjatlarida aks etgan aynan shu xanjarsimon o'tkirlangan pichoq yordamida yigit o'ldirilgan. Sud zalida marhumning yaqinlari 10 guldan bir guli ochilmagan ozodning qotiliga adolatli hukm o'qilishini kutishmoqda. Ukamni o'ldirgan uchun suddan unga o'ta og'ir jazoni tayinlashni so'rayman. Odil sud to'plangan jinoyat ishi hujjatlarini yaqindan o'rganib hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 2-chi qismi J bandi bilan ayblanuvchi topilsin. Fardayevga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 2-chi qismi J bandi bilan 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2021 yil 30 aprel kunidan boshlab hisoblansin. Qaynoq qoni tufayli bir yigitni hayotiga zomin bo'lib, panjara ortida bugun ota-onasi, yaqinlari ko'z yoshini ko'rgan va qilmishidan pushaymonligini aytayotgan sudlanuvchi ikki farzandning otasi hamdir. Ammo uning afsuslanishi uchun endi kech. Bu yerga mol-pol baylayveraydik-da. Mol baylab, qashagini o'rayveraydik. Bilmagan holatda shu jinoyatga qo'l urib qo'ydim. Qilgan ishimdan ming bor afsusdaman, pushaymondaman. 18 yil. Yaqinlarimizdan uzoq bo'lishiga arzimaydi. Arzimaydi. Bir parcha yer kimdan qolmaydi deysiz. Tuproqqa to'kilgan qonni yomg'ir yuvar, ammo qotil degan dog'ni yuvib bo'larmikan? 40 sotiq yer. Yuzlab insonlarning ko'z yoshiga, bir insonning hayotdan ko'z yumishiga, ikkinchi insonni esa farzandlarini chirqiratib, ko'p yillar davomida panjara ortida o'tirishiga arzirmikan? Xulosani o'zingiz chiqaring. Bu kunchingiz norqulu, Bahodir Shafiyev, Samarqand.